Andijonda salomatligi yomonlashib, shifokorga murojaat qilgan 26 yoshli homilador ayol to'lg'oq chaqiruvchi ukol yordamida tug'dirib olindi. Shifokorlardan biri uning turmush o'rtog'iga ayolida kuchli sehr borligini, tezda chalpak va xolvaytar qilib tarqatmasa, ayoli o'lishi mumkinligini aytgan. Ayolning yaqinlari shundan keyin uning ahvoli yomonlashgani va ko'richak yorilishi oqibatida vafot etganini aytishyapti. Xo'sh, aslida ayolga nima bo'lgan edi? Ana qabul qilmayapti hozir. Bitta qanaqadir varadi deb. Mana bu tilaga to'lgan. 2000 menga atkiz yo'q narsa. 2024 yil 22 avgust kuni sahar Bamdod namozidan keyin suv kelish holati bo'lib, oz miqdorda. Singlim eski chorguzardagi, o'sha chorguzardagi eski 3-chi radom, hozir 2-chi radom deyiladi. 2-chi radomga olib boriladi. Singlimni u yerda qabul qilmasdan ular perinatal radomga jo'natishadi. Avvaliga perinatal markaz va tug'ruqxona o'rtasida sarson qilingan ayol tug'ruqxonada 3 kun mobaynida og'riq qoldiruvchi ukol bilan olib o'tiriladi. Bu shifoxonada kerakli jihozlar yo'qligi vaji bilan yana perinatal markazga qaytariladi. 3-chi kuni 2-chi radomda isitma holatida tungi soat 8:30 oralig'ida singlimni xo'jayinisini va onamni chaqirishib, perinatal radomga jo'natishadi. Bu hozir istima kiryapti, farzand tug'ilib bo'lsa bizda har doimgidek o'sha gap, chaqaloqni o'pkasini rivojlantiradigan apparat perinatalda bor deyishadi. Ular singlim boradi, xo'jayinisi onam birgalikda boradi, ular qabul qilmayman, xohlagan joyinga bor deganda ular menga telefon qilishadi. Men ham bordim, zudlik bilan eshitgan zahotim bordim, borsam singlim tik oyog'ida, hattoki o'tira olmaydi ham, yota olmaydi ham. Qornida, shu biqinlarida kuchli og'riq bilan shunaqa silab videolari ham bor, turgan holatida ham. Ular hech qanaqasiga olmaymiz biz. Ular o'zlari nimaga bizga istima holatida jo'natadi deyishsa, biz aytdikki, sizlarda shu chaqaloqni o'pkasini rivojlantirgan apparati bor ekan. Shuning uchun sizlarga majbur keldik biz. Farzandsiz qolmasin deb desak, yo'q, biz olmaymiz deydi. Biz yalinamiz, yolvoramiz. Xullas, reumatolog vrach, erkak vrach kishi tushib qoladi tepadan. Soat kechasi 11:00 atrofida biz u yerga 9:00 borgan holatimiz bo'lgan. Haligi yerda o'sha erkak vrachga onam jon jahdi bilan yig'laydi. Meni bolam, farzandim rangini qarang, oq qolinglar, farzandi o'lib qolar ekan, o'pka rivojlantirgan apparatlarda ekan deydi. Onamni ko'z yoshlariga ichi og'rib, biz ham yig'laymiz haligi vrach kishiga. U kishi bizga nima qilib, xo'p deb qilamiz bilan gaplashadi-da, u singlimni qabul qilishdi. Keyin singlimni taroziga chiqarib bo'yni o'lchadida qon CD analizlarsiz singlimni ro'zaliga olib chiqib, ro'zalida 8 oylik homilani u og'riq qanaqa og'riqligi bilan hech kim qiziqmasdan shuni bolasini tug'dirib qo'ysak bo'ldi deganmi bo'lar. Osma ukol to'lg'oq chaqiruvchi ukolda yozib beradi, kuyovi apker beradi, ular singlimni tug'dirishdi 8 oylik homilasini. Ayolning ahvoli tobora yomonlashadi. Shundan keyin bemorda ko'richak yorilib ketganligi, zudlik bilan jarrohlik operatsiyasi qilinishi kerakligi aytiladi va Andijon shahar markaziy shifoxonasiga yuboriladi. Sog'ligingiz yaxshimi? Qali og'riqlar to'xtadimi? Biz uyga ketyapmiz desam, yo'q opa, men dedi og'riyapman, yeganimni qusvordim, hozir qornimda og'riq bo'lyapti dedi. Tug'dirgan ginekolog vrach kuyovimiz chaqirib, ash bizga suyunchi deganda bu yoqqa tortib turib, sizlarda katta sehr qilingan, sizlarga ayolingizga, bolangizga o'limga qilingan sehr qilingan hozir debdi. Biz ukam 2.5-3 oralig'ida tuqqan, tezda halinaqa manaqa chelpak qilib, xolvetar qilib, bitta haligi kalandr xola degan joy bor ekan, shunga berib qo'ymasangiz bu yerda o'lib qolishi mumkin debdi u vrach. Singlimni va bizga meni chaqirdida, xo'jayinisini va onamni chaqirdida, shu yerda bitta erkak vrach kishi областной больницасidan xirurg chaqirdi. U xirurg appendist bo'lib yorilib, ichiga tarqab ketgan. Buni сразу operatsiya qilmasa bo'lmaydi. Bu qizni областной больницасiga o'tkazamiz hozir, singlingizni, qizingizni deyishdi. Xo'p dedik. Oblastnoyga kirdik. Singlimni ko'tarishib 3-4 kishi cho'zilashayotgandi. Singlim shu yerda lablarini pichiratib nimadir deyodi. Xo'jani qulog'ini tutdi, nima dedi, havo yetmayapti dedi-da, hushidan ketib qoldi singlim. Men ko'rib turib, baringi eshigini tagidaman. Nodir inekiga eri
kuydab og'zida o'zi yuragini mashna qilib o'lib qolyapti xotinim, suv, havo berish, havo kislorod dedi. Men dod qani doktorlar, meni singlim o'lib qolyapti, yordam beringlar desam, keyin qanaqadir doktorlar kelishdi. Kichkina reanimatsiyasi bor ekan, unga olishdi. Undan tepaga katta reanimatsiyaga olib chiqishdi. Katta reanimatsiyada singlim shu ashk ko'zini yumgan bo'y qaytib o'ziga kelmasdan vafot topdi. Marhuma oilada 3 qizning kenjasi bo'lgan. Endi uning 2 nafar farzandi yetim qoldi. Ma'lum qilinishicha, ta'ziyaga kelgan shifokorlar oila a'zolariga pul taklif qilishgan va shikoyat qilmasliklarini so'rashgan. Nima keldi? Perinataldan 2 ta ayol vrach, Glanida o'rinbosari zami keldi-da, basinimi tug'dirgan, osha bachadon yiringlab ketdi degan holatini aytgan opa tug'dirib, bizga yaxshi deb chiqarib olgan opa ham keldi. Keldi-da, ular qo'lida kamera, konvertda pul bilan buni bizi o'zimiz butun qarindoshlarimiz, biz qarindoshlarimiz va qo'ni-qo'shnilarimiz, singlimning marakasi va uchiga kelgan hamma kelgan insonlar ko'rdi. Qo'lida kamera, konvertda pul bilan bizga pul taklif qilishdi. Biz onam ta'ziyasini ham qabul qilmadik ularni. Shahar hokimining o'rinbosari ishtirokida doktorlar yig'ilish bo'lyapti sizlar va doktorlarni dedi. Biz bordik juma kunlikda soat 10 ga. Borsak, hech qanaqa shahar hokimi yo'q. Bular yolg'on deganidan chaqirgan ekan bizni. Hech kim yo'q, lekin singlim o'sha birinchi kuni yaxshi holatida kelganda, suv kelgan paytida kelganda 400 mancha ming to'laysan, keyin qabul qilaman degan doktorlarigacha tug'ruqdan, qabuldan, ashetdan chiqib ketguncha qatnashgan, kirib chiqib ketguncha qatnashgan hamma doktor va hamshira yo sanitarkalarni chaqirdik, ularga ularni ichidan o'tayotganini o'zingizlar bilasizlar, opalar yozmanglar, yozuv chizuv qilmanglar. Bularni ham farzandlari, oilasi bor dedi. Bizi kichik dedi. Biziki 2 farzandi norasi degudi, yetim qoldi. 5ga kirgan o'g'li bor. Mana Maryamxon deb ism qo'ydik chaqaloqqa, o'zi aytgan ismini. U detskiyda emishdi, bilmayotgan 8 oyliklar qarashyapti. Bu masalada biz Andijon viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi axborot xizmatiga murojaat qildik. Matbuot xizmati bergan xabarga ko'ra, ayni paytda holatni o'rganish yuzasidan maxsus ishchi guruh tuzilgan hamda respublika Sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari ishtirokida holat nazoratga olingan. Bu viloyat tug'ruxonalaridagi shifokorlarning mas'uliyatsizlik tufayli yuz berayotgan birinchi o'lim emas. Viloyatning Qo'rg'ontepa tumanida appendicit tashxisi bilan gumonlanib operatsiya qilingan ayolning vafoti. Buloq boshida shifokorlarning beparvoligi sabab sog'lom chaqaloqning o'limi, Asakada esa ona bolaning o'limi yuz berganiga hali ko'p bo'lmadi. Bu esa viloyatda sog'liqni saqlash, aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish va u yerdagi mutaxassislar layoqatining qay darajada ekanligini bildiradi.